Oh, jahlimni bilasan. Pulimga tegma, ko'rasan. Bir so'm yo'qolsan, o'lasan. Keyin bilmabman dema. Manga piq-piq qilma. Keliniz, bozorga borarmish. Nevarasiga nimadir olarmish. Yil bo'yi biz ter to'kib, bu kishi esa qor to'kib, pulni sovurib kelarmish. Ber, o'lar joydamsan. Sizga gapirish oson. Yeb yotsa tog' chidamas. Puling bor-ku, yo'q emas. Asrab nima qilasan? Go'rga olib ketasanmi? Hosilimni puli xammi? Rejalarim katta mana. Mashina olmoqchiman. Uyni ikki qavat qilib, boshqatdan somoqchiman. Nevaram uchun hali katta to'y qilmoqchiman. Hammani og'zi ochilsin. Balandorga osilibsan. Osilsang balan osil degan gap bor eskitdan. Tuya xo'sh uchaman deb jarga qulagan ekan. Burgut har qancha uchsa, yarashaveradi otam. Auf! Ajali yetgan burgut o'zini qoyaga urarkan. Namuncha maqollaringiz sovuq. Maqolam shunaqa bo'larmikan? Xullas, rejalarim ko'p vaqt. Siz aralashmang. Obsho! Hech tuzalmadingiz-da siz ham. Sen avval o'zini tuzat. Bitta tirraqi buzoq butun podoni buzar. O'rgildi mashiningdan, hashamatli uyingdan. Kimga foyda to'yingdan? Hamma reja o'yingdan voz kechasan. Nimaga? Nimaga? Hozir bilasan. Hamma yiqqan pulingni investitsiya qilasan. Anavi nevaranga. Kelinim kechamanga shu haqida aytgandi. Navarasiga kitoblar, shaxmat olayotgandi. Temir tersak mashinang, ikki qavat koshonang, o'sha dabdaba to'ying. Men uchun qiziq emas. Bular o'tkinchi havas. Yig'ishtir. Dada. Bos. Qulingni aql bilan ishlatmaysanmi, yaramas. Mablag'ni kelajak uchun sarflaydigan vaqt keldi. Ulg'aytiraylik endi. Olib sotuvchi emas, yaratuvchi avlodni. Toki ular o'zgartirsin. Kelajakni, hayotni. Xullas, nevarangni nomiga, o'qishiga, ilmiga, pul bankaga qo'yiladi. Ishni ko'zini otalar biladi. Mana, bankaga solganmiz. O'g'lingiz ham jat to'nk emas. Banka dedim. Bank emas. Bank dedingizmi? Nima xizmat? Mana, keldi azamat. Endi o'g'lim gap bunday. Mana bu yigitni gulini bir so'mini qoldirmay, bankka ko'chir pulini. Nevarasini nomiga. Hammasinimi? Nimaga? Investitsiya bo'ladi. Nevarangni ilmiga. Pulni mudom savurib, hashamatga, to'ylarga yallo qildik. Bo'ldi-da. Bizdan ham olimlar chiqsin. Buyuklarni ko'raylik. Poydevorni qo'yaylik. Kelajakni yo'liga. Millatni yuksalishi yangi avlod qo'lida. Bu puling. Oh, boyvachcha. Nevarang olim bo'guncha ilmiga xizmat qiladi. Bugunoq pulni ko'char. Yarmini beraman. O'char. Tiningacha topshir. Kallangni uzaman. Abshu. Abshu. Kasalingizni yuqtirdingiz-ku. Kelajakka nima ishingiz bor? Upad yashamaysiz-ku. Sen qaydan bilasan, shapkor? Kelajakni o'zgartirish mani qo'limda emas-ku. Gap qaytarma, o, basqir. Kesib tashayma. To'xtang. Iltimos, bobo, qizishmang. Masala menga ravshan. Yaxshi o'ylabsiz, yashang. Orzudagi kelajakni ko'ramizmi? Qo'l tashang. Siz istagan kelajak ko'z oldingizda, qarang. Ana shoir, boshi garang. Hozir asabim tarang. Kitob do'kon to'la odam. Qutulib chiqdim arang. Kitobim talash bo'pti. O'zimga bitta ham qolmabdi. Hamma kitobga yopishgan.
Endi bunchalik ham bo'lmabdi. Yashash chakki emas biroq. Taksi kerakmi, bro? Oh! Chevrolet oling, marhamat. Yarim puliga beramiz. Kerak emas, betamiz. Qochov, klienti tosma. Rasta moshga ochildi. Mashining o'zingga buyursin, oshna. Klient kamayib ketdi. Hamma avtobusga o'tdi. Jamoat transporti kuchaydi. Yaqinda muddat tugaydi. Xalq duosini olib qolay. Menga qara, o bolam. Kimsan? Hokimman. Labbay. Yo'lak loy bo'lib qopti. Sirpanib o'tdim zo'rg'a. Qani brigada? Olg'a. Benzin olib keting, bro. A bizda elektrokaro. Klienti tosma. Qochov. Yer yuzida bebaho kashfiyotlari uchun. Mana millatni kuchi. Natijasi ilmning. Avlodingizga qilgan investitsiya pulining karomati mana shu. Bu otamni rasmi-ku. Voy otam! Baqirmay tur. Abadi emas hayot. Avlodlarning qalbida, yodida siz bar hayot. Ofarin. Menga ma'qul. Sen bola aytganini qil. Gap qaytaradiganini qil. Qaytaringlar investitsiyamni. Kashfiyotni puli qani? Kesib tashayma! Qani otamni pichog'i? Qiziq bo'ldi-yu bu yog'i. Pullaringiz onlayn virtual hisobingizda turibdi. Bobomni vasiyatini unutibsiz chog'i. Ko'ring bobo bu yog'in. Bunisi bizni orzu. Xalqiga munosib bank. Odamlar undan rozi. Servis, sifat, sharoit. Xalq xizmatiga hozir. Pul kerak edi. Hozir. Marhamat. Xalq banki o'z otiday. Doim xalq xizmatida. Yanada mukammal, bardam. Xalq va bank doim birga. O bolam, navaram qizli bo'ldi. Investitsiya qilmoqchi edim unga. Ha, bo'pti. Navaram olim bo'lsin. Mana, hamma pulim shunga. Ma'qul, iloyim rost bo'lsin. Aql kirgani senga. Hali otamga aytsam, xursand bo'ladi juda. Kelajakdagi o'zgarishlar uchun, yangilanish, yaxshilanish uchun. Strategiyamiz tasdiqlandi. Hali amalga oshsa ko'rasiz. Chinakam xalqona bank qanday bo'lishini shunda. Bu yog'iga oz qoldi. Orzudagi kunlar uchun men ishga qaytdim unda. Kelajakda ko'rishguncha. Amin. Avlodlar kamol topsin. Yetkazsin o'sha kunga.